Fransuz tilidan A2 daraja darslari. Bonjour mes super étudiants, vous êtes en forme? Alors, on continue. Notre thème, c'est le même. Je vis en ville. Assalomu alaykum, aziz o'quvchilarim. Siz tayyormisiz? Oldingi darslarni yaxshilab yodlab oldingizmi? Unda biz davom ettiramiz. Ya'ni o'sha mavzu je vis en ville mavzusi. D'accord. Si vous vous souvenez, je vous donnais quelques exercices à faire et maintenant on va les corriger. Esingizda bo'lsa, bir nechta mashq bergan edim. Hozir esa o'zingizni qani tekshirib olingchi. Voilà, vous avez retrouvé bien sûr les mots parc, oui, puis quai, puis encore trottoir, immeuble, musée. Et comme ça veut dire verticalement, vous allez retrouver aussi le mot pont, oui. Là, il y a aussi le mot métro. Et juste à la fin, vous voyez le mot piéton. Ouais. Men o'ylaymanki, siz hamma shu so'zlarni topdingiz deb. Agar yo'q bo'lsa, yana bir marta o'zingizni sinab ko'ring. D'accord. Et si vous vous souvenez, on avait aussi un exercice avec l'intrus. Yana bir demak kerakmas, ya'ni intrus so'z bilan ham mashqimiz bor edi. Qani bunda ham o'zingizni tekshirib ko'ring. Coucou Mar, ça y est, le rendez-vous est fixé. On se retrouve demain à midi devant l'école. On prend le métro. Il y a 5 stations. Bien sûr, oui, station ishlatamiz, biz metro bilan sizlarda bormi? Et on arrive à Bastille. On rejoint Pierre et Lucie qui nous aident qui nous attend en face de l'opéra. Après le ballet, on ira dans un petit pub qui se trouve sur une petite place agréable. Chunki bu aynan nima uchun sur ishladik bu yerda? Chunki bu bizda maydon bo'lgani uchun. Ya'ni ochiq joylarda fransuzlar albatta sur ishlatishadi. Ikkita tomondan masalan yopilgan bo'lsa, unda dans bo'ladi. Masalan, dans la rue shu uchun. Chunki ko'chani ikkita tomondan imoratlar bo'ladi. Lekin masalan, place bu aksincha ochiq joyda bo'ladi. Pour le retour, le dernier métro passe à minuit et demi. Si on rentre très tard, on prendra un taxi. Je suis sûre qu'on va passer une soirée agréable. Bu yerda ham biz albatta soirmas, soirée oldik. Nima uchun? Chunki aynan bu voqeani bildirib o'tgani uchun kechqurun bo'layotgan voqea, ya'ni o'sha vaqtni davomida. Shuning uchun biz aynan soiréni tanladik. Je t'embrasse, Laura. Mana bu mashqni ham o'zingiz tekshirib oling. Agar qayerdadir xato qilgan bo'lsangiz va nima uchun aynan shu so'z beti ishlatilganini bilmasangiz, bularni albatta izohlarda yozib savol berishni unutmang. D'accord. Il y avait encore un exercice, c'est le contraire. Esingizda bo'lsa, yana bitta mashqimiz bor edi. Buni, demak, gapni le contraire, ya'ni antonim ko'rinishini berish. Mana masalan, birinchi gapni antonim nima ekan? Nathalie habite près de l'école. U yerda loin edi. Endi bu yerda aksincha yaqin. Ce quartier est mal desservi. Paul descend du bus, monte edi. Le métro est vide. Cette rue est très bruyante. Calme o'rniga. Les magasins ferment vers 19h. Demak, bu yerda ham men o'ylaymanki, siz ko'p demak gaplarni to'g'ri topdingiz deb. Endi esa men sizlarga eslatib ketmoqchiman. Bu darsimizning, demak bu demak mavzuyimizda nimani o'rganardik? Décrire sa vie en ville au quotidien, son environnement, parler des transports, des trajets, évoquer les problèmes de la vie des citadins, savoir se situer, proposer ou raconter une activité culturelle. Ya'ni bu maqsadimiz sari biz ketishni davom ettiramiz. D'accord. Qu'en dites-vous? Har doimdagi sizlarga yana bir nechta fikr mulohazalaringiz uchun savollar. Comment résoudre le problème des embouteillages en ville? Embouteillage, oui, bu tirbandlik. Bu muammoni qanaqa yechish mumkin deb o'ylaysizlar? O'zingizni takliflaringizni berib ko'ring. Préférez-vous vivre au centre-ville ou en banlieue? Pourquoi? Qayerda yashashni afzal ko'rardingiz? Shahar markazidami, centre-ville yoki aksincha banlieue?
chekkasidami? Nima uchun? Unga ham albatta avantaj va inconvénientlarni o'ylab ko'ring. Comment aimez-vous vous déplacer en ville? Pourquoi? Bu endi sizning odatdagidek demak shahar bo'yicha nimada ko'proq yurishni yoqtirasiz? Shu haqida yozing. Masalan, bu jamoat transportimi yoki taksimi yoki balkim piyoda yoki velosiped ishlatarsiz. Buni albatta yozib bizlarga jo'nating. D'accord. Il y a encore quelques mots pour compléter votre vocabulaire. C'est comme toujours notre rubrique Comment dire. Yana bir nechta lug'atlar beraman sizlarga bu mavzu bo'yicha. Un banc, un horodateur, un feu tricolore, un panneau. Les transports en commun, ça c'est quoi? C'est le bus, c'est le métro, le tramway. Un arrêt de bus, oui, vous rappelez? Un arrêt de bus. Yani bu so'zlarni ham yozib va tarjimasini topishga harakat qiling va gaplar tuzib keting. D'accord. Une file d'attente ou bien on peut dire aussi une queue. Yana bu yerda demak hattoki ikkita sinonimi bilan berilgan. Un embouteillage ou bien on peut dire aussi un bouchon. Un taxi, un piéton, oui, une piste cyclable. D'accord. Et on continue à réviser les mots, oui. Parmi ces mots, il y a déjà beaucoup ce qu'on a déjà appris sur le thème transport. Essayez de vous rappeler. Un trottoir, une rue piétonne, un plan, un car, une voiture, une station de taxi, un vélo, une bicyclette, un endroit ou bien un lieu. Un vieux quartier, un quartier moderne. Voilà, ça, ce sont les antonymes. Oui. Un quartier historique, on peut dire aussi. Un quartier bien desservi, un quartier mal desservi. Comment est votre quartier? Est-ce qu'il est bien desservi ou bien mal desservi? N'oubliez pas d'écrire sur les commentaires. Oui. Un bus bondé, un bus vide. Les heures de pointe ou bien les heures creuses. Oui. D'accord. La localisation. Rappelons tous les prépositions qu'on utilise dans ces cas. Buni ham hozir yodimizga solaylik. Ya'ni localisation biron bir yerda qayerda joylashganini tushuntirish uchun biz nima ishlatamiz? Albatta predloglarni. Devant, derrière, à droite de, à gauche de. Au-dessus de, au-dessous de, près de, loin de, dans, on peut dire aussi le, la, les, dans, mana aynan ichida, sous, tagida, sur, ustida, entre, orasida, en face de, ro'parasida, à côté de, au milieu de, ou on peut dire aussi au centre de, ya'ni o'rtasida. Men qarasa bu yerda ham hattoki sinonimlar juda ham ko'p. L'angle de, au coin de. Ya'ni burchagida, burchakdagi masalan nimadir binoning burchagida nimadir joylashgan deb tushuntirmoqchi bo'lsangiz. Autour de, atrofida. Bu predloglarning ko'pini sizlar bilasizlar. Hozir esa mana yana bir marta berdik. Aynan shaharda biron bir yerga borishni tushuntirish uchun sizlarga bular juda ham as qotadi. Bularning tarjimasini yana bir marta eslab va gaplar tuzishga harakat qiling. Atrofingizdagi biron bir yerga borishni tushuntirib ko'ring, o'rganib ko'ring. D'accord. Voilà, c'est le thème. Voilà, vous êtes dans une ville inconnue, par exemple, ou bien au contraire, vous voyez dans votre ville natale un touriste et vous voulez indiquer le chemin, ou bien vous demandez son chemin, oui, ou bien un itinéraire. Yani shunaqa vaziyatlar bo'lishi mumkin. Siz o'zingiz shahringizda biron bir chetdan kelgan turistni ko'rib qolishingiz mumkin. U sizdan qanaqadir tarixiy obida yoki restoran yoki kino qayerda joylashganini so'rashi mumkin. Aksincha siz boshqa mamlakatga, boshqa shaharga borganingizda siz ham bu savollarni berishingiz mumkin. Demak, fransuz tilida buni qanaqa qilar ekan? Hozir sizlar bilan birma-bir o'rganib olamiz. Masalan, nima deyishimiz mumkin ekan? Pardon madame, monsieur, pourriez-vous me dire où se trouve?
qayerda joylashgan? Yoki undan ham qisqaroq aytishimiz mumkin ekan. Pardon, pour aller au théâtre Alisher Navoiy. Masalan, to'liq gap gapirmasdan ham shunchaki qisqa gapirishingiz ham mumkin ekan. Yoki excusez-moi, je cherche métro Alisher Navoiy. Masalan, men qidiryapman, shu metroni yoki boshqa narsani ham bo'lishi mumkin. Yoki onsarron yana savol berishimiz mumkin. Masalan, où est la gare du Nord, s'il vous plaît? Ya'ni, iltimos qayerda bu vokzal joylashgan deb so'rashimiz ham mumkin ekan. S'il vous plaît, madame, pourriez-vous m'expliquer comment aller de A? Ya'ni, siz qayerdadir turibsiz, shunaqa vaziyat. Masalan, metroda yoki ko'chada va o'sha joydan boshqa joyga qanaqa borishini tushuntirib bering deb so'rashingiz mumkin ekan. Mana masalan, s'il vous plaît, madame, pourriez-vous m'expliquer comment aller de marché Chorsu à marché Oloy, par exemple. Oui? Où se trouve deyishingiz ham mumkin ekan. Soddaroq savol. Yoki je cherche deb savolsiz, lekin men shuni qidiryapman, izlayapman debda. Endi sizga tushuntirganda yoki siz tushuntirganingizda qaysi fe'lni ishlatishingiz mumkin ekan? Vous prenez, ya'ni siz olasiz degan ma'noda, qaysidir transportda borasiz degan ma'noni beradi. Masalan, vous traversez, yo'lni kesib o'tasiz. Oui? Keyin masalan, vous allez, siz borasiz va vous longez. Bu longe degani o'sha ko'cha, longe degani o'sha ko'cha bo'ylab ketaverasiz degani. Long so'zidan, ya'ni uzun so'zdan kelib chiqadi. Va esingizda bo'lsin, har xil taraflarni ham ko'rsatishingiz mumkin. Masalan, à droite, à gauche, tout droit. To'g'rimi? À droite bu o'ngga, gauche chapga, tout droit to'g'ri ketaverasiz degan ma'noda. Yoki masalan, la deuxième rue à gauche. Ya'ni chap tomoningizda ikkinchi ko'cha. Keyin yana nima deyishingiz mumkin ekan? Albatta, la rue, le boulevard, l'avenue, la place, le pont. Biz hamma o'rgangan so'zlarimizdan yana ishlatib javob berishingiz mumkin ekan. Yana masalan, yo'lda le fleuve, le canal ham uchrashi mumkin. To'g'rimi? Uni ham tushuntirishingiz mumkin. Yoki masalan, je viens à pied, je viens à vélo, je viens à moto. Ya'ni transport turingizni ham tushuntirsangiz, o'shanga qarab sizga aynan qanaqa u yerga borishni tushuntirishadi. Yoki en voiture bo'lishi mumkin, en taxi, en métro, en bus. Demak, bu gaplarni hammasini o'rganib, o'zingiz kichkinagina dialog tuzib ko'rishga harakat qiling do'stingiz bilan. Bu dialogni demak sinab ko'ring, o'ynab ko'ring. Biron bir yerdan o'zingizni shahringizda masalan bir joyni tanlab boshqa joyga qanaqa borishni tushuntirishni o'rganib ko'ring. D'accord. Comme toujours, j'ai besoin de votre opinion. Oui? Har doimdek sizning fikringiz meni juda ham qiziqtiradi. Shuning uchun bu rubrikamiz ham davom etadi. D'accord. Vivre en ville permet de profiter de la culture et des sorties. Demak, shunaqa fikr bor. Vivre en ville permet de profiter de la culture et des sorties. Ya'ni shaharda siz aynan madaniyat va shunga o'xshagan biron bir yerlarga borish imkoniyatingiz ko'proq bo'ladi degan ma'noda beriladi. Siz shunaqa deb o'ylaysizmi? Vivre en ville, c'est pour les jeunes. Les vieux recherchent le calme à la campagne. Masalan, shaharda yashash bu ko'proq yoshlarga qulay, mansub. Qariyalar esa aksincha tinchlik qidirishadi. Shuning uchun ular uchun bu qishloqda yashash ko'proq afzal deb shunaqa fikr ham bor ekan. Masalan, Fransiyada rostdan ham shaharlarda ko'proq yoshlar turishadi. Ko'p demak qariyalar demak nafaqaga chiqqandan keyin o'sha shahar chekkasida yoki qishloqda biron bir uyda turishni afzal ko'rishadi. Chunki ishga borishga majbur emas va shu demak aynan qishloqda yashashni afzalliklarini ular
tatib, o'zini demak hayotidan demak zavqlanib yashashni yoqtirishadi. Les villes, c'est individualisme et la solitude. La campagne, c'est la solidarité et l'amitié. Bu fikr ham juda ham qiziq. Nima deb o'ylaysizlar? Shaharda ko'proq individualizmmi va ko'proq yolg'izlikmi, solitudemi? Aksincha, qishloqda solidarite, birdamlikmi, amitiye va do'stona kayfiyatmi? Nima deb o'ylaysiz? Bu haqida albatta yozib keting. Salut Hélène, Coucou Stéphanie, comment vas-tu? bien et toi? Très bien. Avec Pierre et Tomoko, on organise une sortie demain. Ça te dit d'aller avec nous au musée Rodin? Pourquoi pas? Je n'y suis jamais allée. Il se trouve où? Dans le 7e arrondissement. Il faut descendre à la station Varennes. Le musée se trouve à 5 minutes. Vous y allez vers quelle heure? En début d'après-midi, on peut se retrouver à 1h30 devant la fac et après on prend le métro à Montparnasse. La ligne 13 en direction de Saint-Denis. Ce n'est pas loin, il y a 3 stations. Ok, mais je préfère vous attendre sur le quai, car je ne vais pas à la fac demain. C'est plus pratique pour moi. Très bien, tu vas voir, c'est vraiment magnifique. En plus, après la visite, on pourra prendre un petit café dans le jardin du musée. J'espère qu'il fera beau. Est-ce que je peux venir avec une amie? Pas de problème. Ok, je vais l'appeler. Je pense qu'elle nous rejoindra directement devant le musée, car elle habite dans ce quartier. C'est parfait. On se voit demain. Bonne journée. À demain et merci. Mana bizning darsimiz ham tugadi. Hamma so'zlarni yodlab, dialoglar tuzib va biz hozir o'rgatib ketgan dialogimizni ham yana bir marta o'rganib, ishlash esingizdan chiqmasin. Hozir esa au revoir deb qolaman, madame Ulfiya.